va o'sha bir nechta o'sha shaxslarni qamoq qolishda amaliy yordam bergan taqdirda qolgan mahbuslarga hech qanaqa zarar yetmasligini aytgan. Hozir topilmagan narsa qidirib yuraversin, fasilingizni tegmayman debdi. O'zman nima? Bu masa meni ham qamatib yorsin endi, iloji yo'q. Ha, qamoqxonaga olib ketaman, qamayman nima? Birorta pretenziyang bormi deb mana shunaqa ohangda mana shunaqa tonda aytdi. Hozir qamoqxonaga olib boraman dedingiz. Endi navoyga bor qamaymiz. Jiyan, nima pretenziya bu? Navoyga bu bilmadim, endi buyda qanaqadir sudyaga bosim bo'lganmi endi. Ekspertiza qilinishi uchun soxta ashyoviy dalil yuborilganligi aniqlandi. Buni tergovchining o'zi ham ko'rgazmasida aytib o'tdi. Ichki ishlar xodimlari uchun alohida konstitutsiya yaratilganmi yo bular uchun alohida konstitutsiyalar yaratilganmi? Kechqurun soat 11:30 telefon bo'libdi xo'jayinim. Umidga ayt, men o'lib ketibdi. Dedilarda telefonni bir martaga o'chirdilar qo'ydilar. Lekin mahbuslar jazoni ijro etish muassasasida chiqish imkoniyati yaratib bergan. Ya'ni mahbuslar soat kechasi 12 bemalol chiqqan. Bu narsalarga umuman e'tibor berilmayapti. Sudda ham, tergovda ham hamma narsani yopib tashlayapti-da. Inobatga olinmayapti bu narsani. Ashyoviy dalillarni baholashni tergovchini o'ziga topshiryapti sudya. Keyin agar aybga iqrorlik qilmasang, shu narsani oilangga tarqatamiz, oilangni buzamiz degan. Nima deydi? Organlar bir-birlarining ketini yopibdi. Bizani oddiy xalqqa hech kim quloq solmayapti. Bachalar kunda masalan 10 oydan beri 3ta voyaga yetmagan farzandni kunda dadasini so'raydi. Yo, endi u boshida bilan buni bizlar bilan kelishmadik-ku, bular fasilingizdan tegmayman debdi, va'da berdi bular. Bo'ldi, ular olib qo'yaman. Endi o'z bu narsa uchkunlab ketsin, Bekzod ham как padilni ketaveradi. Nimaga? Chunki mana o'g'irlikka u provokatsiya qilganda ularni. Mana nechta odam chiqgan hozir. Hammasi bu itarib o'rganda o'g'irlikka shunday olib chiqadi hozir. Bular provokatsiya qilgan o'g'irlikka Bekzod bo'ladi-da. Chunki menga bo'lsa aytdi, mana grajdanlik kerakmi? Qator topilmagan narsa topish kerak edi mana. Polishni ushlaymiz. Mana topilmagan narsa qidirib yurasan. Mana bu yerda o'zing besafonda 3ta guruhpa bor. Mana 3ta guruh oldi. Bilan faqat o'zing o'z shuna olib chiqdi. Ilhomaga shuna olib chiqdi. U davlat ahmoq qotdi bu. Ha bu 2ta spes ko'tarib ketgan. Nimaga? Sabab ularni o'zlarining o'yinida bu mana zararsizlik 2ta spes. Assalomu alaykum. Men Zarafshon shahridan Mallayev Umid Murod o'g'liman. Hozirga shu murojaat qilishimdan maqsad qarindoshim Rajab Sharaf bilan hozirgi kunda bo'layotgan nohaqliklar sabab bo'ldi murojaat qilishimga. Chunki o'sha 2022 yilda boshlangan bu mashmasa asosan sud jarayonida aniqlik kiritilishicha o'sha Vagif ismli Pasiliniya kolonnasida o'sha istiqomat qiluvchi qamoqxona mahbus bir qancha sheriklari bilan bizga ma'lum bo'lishicha o'sha o'g'irlik jinoyatini sodir etdi degan anaqa bilan mani qarindoshim Rajab Sharafni olib ketishdi. Orqasidan yugurib o'sha borganimizda nima bo'ldi, nima qo'ydi, nima sababdan olib ketdinglar deganimizda ular bizaga aytishdiki, 169-modda 4-qismi A bandi bilan bularga ayblov e'lon qilingan. Bular tergov ostida bo'ladi deb aytishdi. Keyinchalik o'sha sud jarayonida, tergov jarayonida aniq bo'lgan faktlardan o'sha Vagif ismli mahbus unga oldindan tanish bo'lgan Sahatch Bekzod ismli spes militsiyani operativ xodimi unga taklif qilgan. Unga o'sha sherikchilik taklifi, ya'ni maxsus tadbir o'tkazishni o'sha mahbusga Sahatch Bekzod taklif qilgan. O'sha men eshitgan audio yozuvlardan shuni bildimki, men Sahatch Bekzod Vagif ismli mahbusga agar shu tadbirni uyushtirishda va o'sha bir nechta o'sha shaxslarni qamoqqa olishda amaliy yordam bergan taqdirda Vagif o'sha mahbus hamda unga o'sha qamoqxona ichida yordam bergan qolgan mahbuslarga hech qanaqa zarar yetmasligini aytgan. Shundan so'ng o'sha Vagif bu narsaga rozi bo'lgan mahbus. Orada o'sha mani qarindoshim bo'lgan Rajab Sharafga telefon qilgan. Sharafdan o'sha markaziy kon boshqarmasiga qarashli o'sha burg'ulash uskunalarini dalotali sharoshkalar narxini bilib berish so'ragan. Akam aytgan, men unga qarshiga qiziqmayman, narxini bilmayman degan. Shu bilan ularning telefon aloqasi tugagan. Shu oraliqda bularga Sahatch Bekzod oldindan tuzgan o'sha tadbiri barbod bo'lgan. Tadbir barbod bo'lgandan keyin bular o'sha oldindan sharoit qilib berilgan o'sha spes militsiya xodimlari tomonidan o'g'irlash uchun hamma sharoitlarni o'zlari yaratib berishgan. Jumladan o'sha bular o'g'irlikka kirgan o'sha 36-siklatni eshiklari qulfi buzilmagan.
o'g'irlik alomatlari bo'lmagan. Ular o'g'irlab ketgandan keyin o'sha skladning ichidagi narsalar, o'sha 26 dona sharoshka dalotalarini olib ketgandan keyin qanaqadir mo'jizaviy bo'lganmi, ertalab yana eshiklar qanaqa muhrlangan bo'lsa, pechat bilan muhrlanib, plombalangan. Sud jarayoni boshlanganda, birinchi sud instansiyasida o'sha sharoshkalarni baholash so'ralganda, tergovchi, Sirojiddin ismli tergovchi o'sha sharoshkalar yo'qligini aytadi. Lekin qonunni olganda sharoshkalar sud jarayoniga saqlanishi kerak. Vujdok bo'lgani uchun. Lekin bular saqlamasdan o'zini o'sha barbod bo'lgan tadbirini yopish maqsadida o'sha sharoshkalarni yo'q qilib yuboradi bular. Sud jarayonida baholash uchun 2022 yil chiqqan, 2023 yil chiqqan yangi sharoshkalarni olib keladi. Bu o'z-o'zidan ularga qo'yilgan o'sha statsiyani narx o'zgarganligi tufayli statsiya o'zgarib ketadi. Eski sharoshkani o'sha sharoshka dalotalarining narxi misol qilib olganda 100 so'm bo'lganda yangisi narxi 500 so'mga teng bo'ladi o'sha paytda. Shu oddiygina baholashni o'zida o'sha sud yo'l qo'ygan kamchilik o'sha ikkinchi tomondan o'sha vijdoklarni ashyoviy dalillarni baholashni tergovchini o'ziga topshiryapti sudya. Bu bilmadim endi bu yerda qanaqadir sudyaga bosim bo'lganmi, endi oddiy xalqda ham oddiy bir yurist bo'ladimi, oddiy xalq bo'lam shunaqa tushuncha paydo bo'ladi. O'zi zainteresovan bo'lgan, ya'ni bu o'sha tergovchini o'zini qiziqishlari anaqasida yotibdi. Chunki tergovchi buni qanaqa baholasa, o'ziga nisbatan shuncha foyda bo'ladi. Baholashda o'sha Navoiy anaqasiga baholashda baholash markazida narxni ko'proq chiqarib berdi. O'sha sud jarayonida taklif qilingan guvohlarni hammasi taklif qilinmadi. Jumladan o'sha skladga javobgar bo'lgan shaxslar taklif qilinmadi. Akamga qo'yilgan o'sha Rajab Sharafga qo'yilgan 1.19.4 ya'ni sherikchilik ayblovi qo'yilgan. Lekin akam o'sha o'g'irlik sodir bo'lgan paytda Samarqand viloyatida bo'lgan. Samarqand shahrida bo'lgan. Uni qo'l telefonlarni tortib olishdi. Qo'l telefonda unaqa zapising bor, bunaqa zapising bor deb, lekin qo'l telefonda hech qanaqa zapis bo'lmagan. Bu ish 2022 yil 8-iyun kuni o'zi bo'ldi. 8-iyun kuni turmush o'rtog'im bankka ketdilar, ularni to'lashga. Shu qayga nimadirga tushgan ekanlar, shuni to'lam. Keyin uyga Bekzod ismli shaxs keldi. Kelgandan keyin xo'jayinimni so'radim. Aytdim, xo'jayinim yo'qlar hozir dedimda. Keyin tinchlikmi desam, ha, o'zimizda bir shaxsiy ishimiz bor edi dedilar. Keyin kutib turdilar. Keyin xo'jayinimga telefon qildim, xo'jayinim ko'tarmadilar. Keyin ukamga telefon qildim, chunki birga ketishgan edi. Men aytdim, qanaqada bir noma'lum inson dedim, kelib kutib o'tiribdi dedim. Keyin nomerimni mana aytibdi dedim. Sizning nomeringiz shumi deb so'rayaptimi? Tinchlikmi, nima gap dedimda ukamga. Keyin bo'ldi hozir men dedi, pochtamga telefonni beraman dedi. Keyin xo'jayinim xay dedilar, o'g'illar telefonda shu vaziyatni tushuntirib berdim u kishiga. Keyin nomerini u kishi berdi o'sha, Bekzod ismli. Endi familiyasini bilmasdim o'shanda. Nomerini berdi, keyin ukamga ano qildim. Aytdim, xo'jayinim telefon qilganlar. Keyin shuna militsiyaxonaga chaqirtirgan. Xo'jayinim keyin telefon qilib, mana shuna chaqirtiribdi dedilar. Agar dedilar, xavotirma, kipish ko'tarma dedilar. Men bugun yoki kechqurun kelaman, yoki ertalab kelaman men dedilar. Sen dedilar, uchta farzandimizga qarab dedilar, uyda o'tir deb aytdilar. Keyin ha dedim, shu bilan qo'llim. Keyin kech bo'ldi. Ukam bordilar, dadam bordilar. Qaynukamga chiqdim. Okey, akayesi gelip dedim, o gitti. Normalim bir insan dedim. Şuna işte, ne ukam telefonunu götürüptüler dedim, ne dedem dedim. Hiç kim götürme yaptı telefonunu dedim. Kim böyle yenge boraman dediler. Saat 8'liydi, ukam geldi, bollar bulan birine, onam lan kalıp gitti. Hop gitken, enkin, nema vaziyat değilsek eğer, şuna kalmana şu 2022 yılı 14-15 yanvar keçesi uğurluk sodur bölgen iken 26'da şaroşka dalotala yok olgen iken. Şunda gümünlanıcı sıfatı da hücayınımla olup gidiptiler. Kunu bulan bula advokat kıtırgen, ayıp yaşı ıhrorluk haman arsalarından okuluş için advokat topulmagen. Keyin ertaga qoldirildi bu ish. Endi ertaga advokat topamiz deb ukam aytdi. Kechqurun soat 11:30 telefon bo'libdi hücayınım. Umidga ayt, man olup ketibdi. Dedilar, telefonni bir martaga o'chirdilar, qo'ydilar. Keyin dadam bilan ukam boribdilar, ukam videoda shu skimma, ana videoga ham o'rgan shu jarayonni qo'llariga narushniklar urib, xoli bo'lmasa, ayblari isbotlanmagan, sanksiya olinmagan, hech narsa anonsi aniq emas-u,
Lekin olib ketibdi. Ha, Navoiyga olib ketamsan, nimaga olib ketasan? So'ralmagan, ham bizani ish joyimiz o'sha yerga. Keyin o'sha yerdan Ilhom bilan Bekzod ismlarini olib aytibdi. Nima qilib bilasan? Qamataman, aytib kerak bo'lsa, hech narsa qila olmaysan. San deb ukamga shunaqa anola qilgan. Buni videolar ham bor, sud jarayonida biz ko'rdik. Keyin borgandan keyin olib borilgan shu VSHga. Navoiy viloyatiga. Bu kunisiga keyin biz bordik. Borganimizdan keyin o'sha Bekzod ismli ona aytibdi. Yanga deyapti, "Ayting siz, aybga iqrorlik arizasiga qo'l qo'ysin xo'jayiningiz, yozsin" deyapti. "Biz bilamiz bu ishni kim qilganini" deyapti. "Nima bo'lgan" deyapti. Shunchalarim metin irodali odamlar turibdi, mana-mana degan odamlarni irodasi berasingan deyapti. "Tim bo'ldi" deyapti. "Sizni xo'jayiningizniki, uchta farzandingizga rahmim kelyapti" dedi. "Tengdosh ekanimiz xo'jayiningiz bilan" dedi. "5 million" dedi davlatga dedi. "To'lov qilasiz" dedi. "O'zingiz bilan birga olib ketasiz" dedi. Shu jarayonlardan o'tib keldi. Kim shu bilan sud jarayonlari boshlandi. Xullas, 5 million ham qo'yilmadi. Xo'jayinim lekin aybga iqrorlik yozib qo'l qo'yib berganlar o'shanda. Nima sababdan qo'l qo'yganlar? Chunki bundan oldin xo'jayinim telefon orqali bir ayol bilan gaplashgan ekanlar. Shu narsani bular to'p olgan. Keyin aytgan, agar aybga iqrorlik qilmasang, ish jarayoni. Endi gaplash ayol kishi, erkak kishi bilan xiyonat. Agar aybga iqrorlik yozmasang, oilangni buzamiz. Bu ish jarayonida ham shu narsa tasdiqlaridan topib keldi. Jalada ham bor. Keyin agar aybga iqrorlik qilmasang, shu narsani oilangga tarqatamiz, oilangni buzamiz degan. Xo'jayinim shundan qo'rqmasa maqsadda qo'l qo'yib bergan o'sha anonga. Un oy davomida shu sud jarayonlari davom etdi. Sud jarayonlarida hech qanaqa unaqa именно shu jinoyat alomati bor narsa isbotlanmadi. Lekin spetsmilitsiyalarni aralashganligi hamma dalillar ko'rsatib turibdi. Tergovchiga ham qayta tergovga berilganda ham bir-birlari bilan ochni stavka qilsin degan ham ochni stavka qilmagan. Faqat Vagiyev bilan Samandarov Azim bilan ochni stavka qildi-da tergov anonsida. Men Domurodov Umidjon, Subhon Shuhratni ukasi bo'laman. Shu ish ularni qamalgandan shu boshdan oxirgacha shu delada ham nima qilinganda ham hammasida sud jarayonlarida qatnashdik. 2022 yil 8-iyul kuni Subhonov o'sha akamni Saxatov Bekzod degan odam biza birinchi nimaga uyda o'tirdik, uydan opam telefon qildi. Shunaqa bizani uyga tanımayman, qanaqadir shaxs kelib, shunday pochang so'rayapti. Shunday. Ha dedim, xavotirman, men hozir boraman dedim. Shu bilan pochamga telefon qildim, qaydasiz? Men pastga, bankka pul to'lashga chiqdim. Men aytdim, shoshmay turing, birga boramiz dedim. Xo'p dedi, telefonlashgandan keyin oldiga bordim. Bordik, bankka pul to'ladik. Shu oradan bir 10-15 daqiqa o'tgandan keyin opam yana telefon qilyapti. Yana o'sha odam kelib, shunday bo'lyapti. Men aytdim, unday bo'lsa telefonni ber. Telefonni berdi. Sizlar qayerdasizlar dedi. Kim bilan gaplashyapsiz degan paytimiz. Ha, shunday Bekzodman dedi. Boray, Papadrovni hammasini gaplashamiz dedi. Xo'p, biz bankda oldiga keling dedik. Bankda oldiga keldi. Xodim ekan, odasini ko'rsatdi. Subhonov Shuhrat, sizmisiz dedi. Ha dedi, shu bilan o'sha milisaxonaga olib kirib ketdi. Men ko'chada qoldim. Men aytdim, advokat biron kishi chaqirmaysizlarmi? Yo'q, biz buni faqat hozir guvoh tariqasida so'roq qilyapmiz. Qachonki ayblanuvchi bo'lsa, keyin advokat bo'ladi deb aytdi. Xo'p dedim, ko'chada kutib turdik. 1 soat, 2 soat, 3 soat. Hech qanaqa darak yo'q, hech qanaqa anov yo'q. Nima yo'q. Keyin kutib turdik. Shu bilan kechga qarab uyga qaytganimizda kechga qarab telefon bo'lyapti. Shunaqa meni olib ketyapti. Navoiyga bular dedi. Men aytdim, qanday olib ketadi, nima sababdan olib ketadi dedim. Bilmadim dedi-da telefonni o'chirdi. Keyin men mashinamga o'tirib bordim. Borsam o'zi qo'llariga kishan urib olib ketyapti. Men aytdim, nima sababdan olib ketyapsizlar? Nimaga mana himoyaga bo'lgan haq-huquqlarini paymol qilyapsizlar sizlar dedim. Qanday? Keyin aytdi, Saxat Bekzod degan o'sha aytdi. Bu mabzani ishxonamiz Navoiyda. Men aytdim, hozir qamoqxonaga olib ketaman deb aytding-ku dedim. Ha, qamoqxonaga olib ketaman, qamayman, nima, birorta pretenziyang bormi deb mana shunaqa ohangda, mana shunaqa tonda aytdi. Keyin shu bilan u olib ketdi. 9-chi kuni chislo kuni aybga iqrorlik bo'lib, keyin shu advokat davlat tomonidan advokat olib telefon qilishdi. Shunaqa menga mana shunaqa ayblov qo'yib, qamayapti mani. Shunga menga advokat ol dedi. Xo'p dedim, 9-chi chislo kuni borib, advokaturadan advokat Hamid degan advokatni oldim.
Hamid degan advokatni oldim. Kirishda aniqlashib, nima qilib aniqsa, aybga iqrorligini ham noto'g'ri yozdirib olgan, o'zini advokati bo'la turib, boshqa advokatni kirgizib, aybga iqrorlik yozdiryapti. Aybga iqrorlik yozdirgan paytda ham endi o'sha sud jarayonida ham, boshqa jarayonda ham o'sha tasdiqini topdi o'sha ishni bosim orqali, nima orqali olingan. Audio zapslari ham shuna yavna ko'rinib turibdi o'shanda. O'sha audio zapsida ham aytgan, menga degan oldindan aytmaysizmi nima deb aytishimni, nima deb yozishimni degan yozuvlar bo'lgan. O'sha sud jarayonida o'shanaqa nimalar hammasi chetga surilib qoldi. Chetga surilib qoldi biz. O'shanga sizlarga murojaat qilishimizning sababi mana shuncha hurmatli prezidentimiz bong uryapti korrupsiyaga qarshi biz. Shu adolatlik nimalar bo'lsin deydi. Lekin bilmadim, ichki ishlar xodimi endi hammasi emas. Endi ichki ishlar xodimlari uchun alohida konstitutsiya yaratilganmi yo bular uchun alohida konstitutsiyalar yaratilganmi? Shunga bilmayapmiz biz. Keyin mana shu sud jarayonida advokatlarimiz qayta-qayta masalan shu vijdon masalasini anov qildilar. Olib kelaylik, shu narsani tekshirtiraylik, narxiga baholash anovisiga. Lekin shu narsalar olib kelinmadi. Keyin o'sha protokollarda ham tushirilgan bo'lishi kerak. O'sha kladovshitsani so'roq qilingan paytida kladovshitsa o'z og'zi bilan aytdi, bu narsa metalom narsasi, yangi narsa emas deb anov qildi-da. Lekin nimagadir tergovchi yangi narsani imina baholashga jo'natibdi-yu, yangi narsani bahosini chiqaribdi, muhrlab o'zi. Lekin kladovshitsa aytibdi, yo'q, bu narsa yangi narsa emas edi, eski narsa edi. Shu narsaga ham bizaga gumon anov bo'ldi. Qayta-qayta advokatlarimiz iltimos qildi, shu narsani to'ptiraylik. Nima uchun saqlab qolinmagan? Nimaga narsa vijdok yo'g'u, ish yana davom etibdi-yu, yana bularga shunday sudlar berilibdi. Devam shunga ham biz sudni haqiqiy anov bo'lmaganiga, tergovchi ishni to'liq olib bormaganiga yana gumon siradik. Keyin hozir apellyatsiyaga bermoqchimiz, lekin apellyatsiya ham biz tomonda hal bo'lishini biz ishonmaymiz. Chunki sudya shuni oqilona sudyadan biz hech qanaqa qonunimiz yo'q. Bor narsani o'xshab hukmni qilib berdi. Iloji bo'lsa qo'lidan kelgancha kam so'roq berdi, lekin bu statsiya bilan biz juda yaxshi bilamiz. Imina masalan mani xo'jayinimga o'zi 4 yil berilgan, 4 yil berilmasligini, shu mana o'sha anovlarni inobatga olib, eng kam miqdorda berilganlarni odilona hukmidan biz norozi emas biz. Lekin qayerga murojaat qilsak hozir, bo'shaqsak eshiklar bizaga yopilib qolibdi. Imina Navoiyga hozir yana barbi apellyatsiyaga bo'lsak, biz hozir oldindan bilamiz ishimiz yana oldin hal bo'lmasligini. Barbi yana o'sha eshiklar bizaga yopilishini bilamiz. Sizlar maqsadingiz boshqa joyga. Biz boshqa viloyatga maqsadimiz boshqa viloyat apellyatsiyaga shuni ko'rib chiqishini xohlardik. Shundan suddan iltimos qilaydik. Nima deydi? O'sha kuni o'sha yerda bormaganlar misol uchun-da, mana o'sha faqat bu ish tugagandan keyin, ish bo'lib o'tgandan keyin telefonlashganlar o'sha Vagiyev bilan. U ham qaysi maqsadda telefonlashganlar? Qani bu ishdan xabardor bo'lganlar? O'sha Vagiyev qarz olgan ekanlar xo'jayinimdan. Xo'jayinim bu kishi bilan qanday tanishdi? Chunki mana Murunda Zarafshon yo'nalishida avtobus haydaydilar. Haftada yakshanba kuni bularda bozorga olib borib olib kelish uchun xo'jayinim shun yo'llanganda shu narsaga kolonkadagilarni har hafta bozor kuni bozorga olib keladi. Shu orqali tanish bo'lganlar. Keyin o'sha ishlarda ham ko'rsatib turibdi, uyg'urlik sodir bo'lib ancha o'tgandan keyin telefon qilibdilar. Keyin qani o'sha pulim mana menga kerak deganda, mana bitta narsam bor, imminda telefonda yozuvi bor deb o'sha suroch og'zida yozuvlari bor, shunga asosan xo'jayinizni oldik dedi. Lekin u yerda aynan shu sharochni dalxotalar haqida gaplashilgan so'zni o'zi yo'q, hech kim u narsani ko'rsatib berolmadi-da bizaga, qilib berolmadi. Lekin pulni so'raganda u kishi aytgan, bitta narsam bor sotim. Nima narsang bor sotishga? Nima sotibsan shuncha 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 summadan? 600 dollar po-moyim, adashmasam 600 dollar shunday narsam bor, shuni sotsam keyin pulingni qilib beraman deganda u kishi. Bu jarayon ham bu o'g'irlik sodir etib bo'lingandan keyin bo'lgan. Agar ungacha telefonlardagi shu raspechatkalar olingan, lekin gaplashmaganlar, imminda shu temada o'sha ovozli xabarlar yo'q. Asos bo'lishi kerakki, bir insonni taqdiri o'yinchoq emas-ku olib qo'yishga. Ana shu taraflari ham bordi. Uyun oydan beri aytamanku, juda ham qiyin vaziyatda qolib ketdik. Nima qilishimizni bilmaymiz. Erim butun umr o'tiribdi o'zi qamoqda. Особый режим beryapti erimga. Bu degani
Ben hamma katoru sud jarayonida eshitib kelyapman i o'kishib ko'ryapman, guvoh bo'lyapman, shu bu narsa tadbir bo'lganda taklif bo'lgan Saxatov Bekzod ismli spetsmilitsiya xodimidan taklif bo'lgan ko'p narsa va'da berilgan audio zapisda ham hamma narsa aniq nima bo'lyapti, lekin qayerga borsam ham o'sha mani erim hibsga olingan kundan boshlab men hamma joyga chopalab Navoiyga bordim, spets prokuraturaga hamma joyga o'sha audio zapislarni ham berdim, lekin hech qanaqa natija yo'q, вообще bu narsalarga umuman e'tibor berilmayapti. Sudda ham, tergovda ham hamma narsani yop tashlayapti-da. Inobatga olinmayapti bu narsalar. Mahkumni bo'yniga qo'yib qo'yish oson-da. O'tiribdi bu narsa ham endi bo'yniga qo'yib yuborish ularga oson bo'lyapti-da. Mana erim mahkum bo'lib o'zini oqla olmayapti. U qator hamma 10 ta inson, 11 ta inson ne za što ketyapti-da hozir. Men Xayrullayeva Gulijon, 1983 yil tug'ilganman. Buxoro viloyat, G'ijduvon shahriga turmushga chiqqanman. Subxonov Dilshod Farhodovich. Shu 2022 yil xo'jayinim Subxonov Dilshodni kelib uydan olib ketishdi. Shu keyin olib ketishdi nimaga? Spes prokuraturaga shu bilan o'sha yerdan olib ketdilar-da qaytdi nima qilmadilar. Hech nima demasdan olib ketishdi. Uyga keldilar, men o'zim eshikni ochib chaqirib berdim xo'jayinimni. Shu bilan kutdik, kutdik kelmadilar. Ketlardan keyin ertalab 8:00 olib ketgan bo'lsalar, sud o'yin umrlarga bordim men ketlardan. İltimos, iltimos, 4 lagacha o'tirdik. Ko'raylik, nima bo'libdi, nima sababdan bunaqa bo'libdi. Deb ano qilsam ham gapirmadi hech kim men bilan. Keyin o'sha tergovchilari Siroch familiya Supon qilib Siroch tergovchi edilar kishi. Kishiga iltimos qildim, men aytdim. Nima bo'libdi? Xabar kirib ko'ray, nima bo'libdi, nima sababdan bunaqa bo'libdi deb iltimos qildim, yig'ladim. Keyin soat 4-5lar edimi, shu oraliqda 4-5-6 oraliqda. Keyin kirgizdilar hay. Keyin gaplashdik, ikki og'iz nima gap, nima so'z. Keyin xo'jayinim aytdi, hammasi yaxshi bo'ladi. Sizlar tinch o'tiringlar uyga, pachalarga qara, degan o'qildi. Keyin shu bilan boramiz, kelamiz, sudga qoldiriladi. Ushirib yo'q. Endi xo'jayinimni chiqishlarini xohlaymiz. Ikkita voyaga yetmagan farzandim bor. Haqiqatdan ham mana odamzodda bo'ladi-ku, mana shu telefon o'g'irlandimi? Misol uchun kim o'g'irladi? Shu o'g'irladi. Necha kishi o'g'irladi? Shuncha odam o'g'irladi. Aynan shu surok masalan berilishi kerakligini, ha, aslida bahosini chiqarib mana. Bu yerda masalan aniq yo'q. Faqat bitta ana sepochkani shunday bir-birlariga aylantiradilar, tamom. Undan bunga, bundan oxir nima deydi? Nuqtani o'zi yo'q. Bu delada faqat virgul, virgul, virgul. Imna oxirida bir nuqta qo'yiladigan anosi yakunlanmagan dela hisoblanadi bu. Tagiga qanchalar ichkariga kiraversangiz, har doim yangi odam kelaveradi. Yangi kishi chiqib kelaveradi. Mana bugun tugatadi, tamom deydi. Arasidan shuni tekshiradi, bir kishi chiqadi. Keyin uni so'roqlar. Xuddi shu narsa bo'lib 10 oydan beri bizda ham xalak, ichkaridagi odamlar ham xalak. Hamma oxiriga yetolmay, lekin yetolmay, yetolmay bular o'zi yopib tashadi shu narsani. Agar kavlashtirsa, ular ko'p kishi masalan chiqadi-da buni tagidan. Ko'p narsa kelishi mumkin. Haqiqiy abdorlar chiqadimoqchimisiz? Haqiqiy abdorlar. Chunki qanday sizga nima uchun o'sha tergovchi birinchi ishni olganda, masalan, bir narsa berilsa, obyekt berilmasa, obyekt buzilmasa, derazasi buzilmasa, qulfi buzilmasa, plombasi buzilmasa, qanday o'g'irlik sodir bo'ldi deb biz ayta olamiz? Qanday, nimaga asosan ayta olamiz? Kim immina masalan ko'rgan yo qo'li bilan ushlagan yoki masalan shu zapislarda ham kim aynan shular deb ayta oladi? Yo'q-ku, unaqa narsa dalilni o'zi yo'q bu delada. Bir boshdan shu o'qib chiqib, shuncha o'n masalan hukmni ham qo'limizda olib, shu o'qiymiz, qarorlarni ham o'qiymiz. Immina o'sha nuqtani
Mesela ben şahsen körgenim yok. İmine hücayenim şu işte kalıp 4 yıl ütürüşüge arz idi deyip üylemeyim. Ama arzımaydı ki o narsaki 4 yıl birde deyip kısablayım ben. Şun arz idi ki o narsasını onu ben körmüyorum ben. Mesela hakikattenem kılıngende şu iş, hakikattenem yapılışkende, hakikattenem mesela o şu pülünü olungende, ya şu uğurlikte boşluğun okurda bugende siz özünüz şunasız, boşka cahilerge müracaat kımaysız. Üz içizden aytasız. İnsan kılış hücayenin şu işte. Sen kürdün şu narsanı deyisiz. Bugün alarmız, erte alarmaydıgın, yalgın gapırılmaydıgın, cöygen borup kolamız ki. Bugün bir gün, iki gün odamızı birbirine alışı mümkün. Lekin alda bölmeydıgın, cöyge borgen de bahar bir şu narsa ispatlanadı mı? Hazır hiç kim karga karganı közü çökmeydi degen de, nama deydi, organla birbirlerini kedini yapıp da. Biz anı o dey halka hiç kim kulak soğuma yaptı. Hiç kim ki bir dardinle ait bir işte kanı sana demeydi. Niçin artık her bir işke burasız bu koğuzda ana okunayım. O dey koğuzda koğuz bozluk bölüp kaldı. Lekin insanını dardıkça, insanını iştişiçe kırda kalıp gitadı. Biz anı özümüzde, mentaliyetimizde ne kadar salanı özü yok. Şu bana şu oylada kimisi büyüse hamması çarçadı da. Sirdi, izildi, soğuluğa, içkarıda ula soğuluğa bir yoktu. Bacala, kunda mesela ön oydan beri uçta boyu gitmeye fapsandım, kunda dadasını süreydi. Üçüncü oğlum 4 yaşta, gapır olmaydı. Çünkü imminde uşana kanuları da yok böyle ben. Hüceynim gelmişler sana etken ben de mi soracağım? Nutku, oksa olup kollu buramda. Dada, da ayağı dedi, dada kulfta kudiydi. Dada kaçan geledi deydi. Ne bir etip kürsatı bilemem. Ne op gele bilemem. Kunda süreydi. Kaçan dedem geledi, kaçan dedem geledi. Lekin netice yok ki. Bugün elde arkadaşlarım çarçadım da doğrusu. Bir oda farsanlarım, bir oda özüm o tonamını seyriktirdim. Bir o deyip anık imaz iş için ön oydan beri hamamız halak. Ne yiyişimiz de halavat bu. Ne yutuşumuz da halavat bu. Hiç derse yok da. Sirikip gidersin şuna. Kaçın diyemem bir anlık narsa çıkarken, kürerken biz kaçın. Ne dedi bir uzun yürlü kürmen de okurunu kürmeyim ben şu işte. Kaçın okur ki mansılı ki vurarken ben de kum seneyim ben. Sudya şunçalık niçim hatta sudunu kolduraverdi, kolduraverdi. O sudyaya biz ana fikrimiz bozun bugendi. Чтобы илоджи борча хоть как шуларны камап йорыш да. У киши чөзүп чөзүп. Тахминиз бу. Да, биз аны өзүбүз хаммабыз шундай фикрге келдик да, энди бу тахмин да энди. По минимуму нима кылып бергенде срокларын ана окуган. Вообще умуман бу спецмилиция ходумларга умуман эч канака конуний баху берилмеди. Умуман бу нерселерге канча адвокатлар эм ходатайство кылып ылтымос кылганлары, нима кылганлары талап кылган кладовщицаларга умуман переквалификация деп нима кылды деланы, чтобы көрбесинде 167 деп да, эч нерсе өзгөрмөстүктөн ана шунака срок берилди окурда. Нохаклык болуптур да бияда. Умуман бу Новой вилоятты умуман Өзбекстан давлатыга карашлы эмас да, өзүнүн кан койдалары болуптур да, түшүнөсүңбү? Умуман Бүйдө умман башка давлат болот. Да, биз өзүбүз хаммабыз şu фикрге келдик да. Сиз өзүңүз шахсый фикриңиз. Да. 2023 жылы 10 апрель күнү Томдо туман жинаят иштери боюнча судуда Ахмедова башкаларга нисбетен жинаят иш көрүп чыкты. 169-нчы модда 4-нчы кысым пункт А банды менен көрүп чыкты ва hukum окулду. Бу суд 10 ой давамында ol borildi. Bu yerda dela jinoiy ishda 11 kishi sudlanuvchi bo'lib nima qilingan? Shundan 5 kishi, ya'ni o'sha jinoyat sodir bo'lganda jazoni ijro etish muassasalaridagi mahbuslar hisoblangan. Sudlanuvchilar ayblanayotgan jinoyat ishining ustida boshchiligida huquq tartibot organlarining o'zlari borligi aniqlandi. Bu yerda sudda bu narsalarga audio zapis, video zapis va
boshqa dalillar sudlanuvchilar va ularning o'g'anlari tomonidan berildi. Sudlanuvchilar tomonidan va himoyachilar tomonidan ekspertizaga, ashyoviy dalillarni ekspertizaga berib, uni qiymatini aniqlash maqsadida iltimosnoma kiritilgan paytda ashyoviy dalillarni o'zi umuman yo'qligi va u nimadan hisobdan chiqarilib, o'sha omborxona mudirasi tomonidan axlatxonaga chiqarilgani va metallolomga yuborilgani aniqlandi. So'x tergovchi tomonidan ekspertiza qilinishi uchun soxta ashyoviy dalil yuborilganligi aniqlandi. Buni tergovchining o'zi ham ko'rgazmasida aytib o'tdi. Sudda 10 oy davomida ko'rildi. Lekin sudya tomonidan qo'shimcha tergovga yuborilgandi, lekin qo'shimcha tergovdan ham hech qanday o'zgarishsiz tergovchi tomonidan deyarli hech kim so'roq qilinmasdan, hech qanaqa qo'shimcha nimalar kiritilmasdan xuddi shu holatda yana sudga qaytarildi. Qo'shimcha tergovga berilgan paytda birinchi tergovchi o'zgarmadi, yana o'sha tergovchi ko'rib chiqdi bu ishni. Endi savol sudlanuvchilar va ularning og'anlari tomonidan qo'yiladigan savol, bu yerda aslida o'g'irlik bo'lganmi? Nima uchun? Chunki sudlanuvchilarga bu jinoyatni sodir qilish taklifi huquq tartibot organlari tomonidan berilgan, ya'ni ularga bu operativ tadbir o'tkazilyapti deb tanishtirilgan. Buni sudlanuvchilar va sud jarayonida buni aytib o'tishdi. Chunki mahbuslar jazoni ijro etish muassasasida chiqishi uchun ularga erkin chiqish imkoniyati yaratib berilgan. Ya'ni mahbuslar soat kechasi 12 axrana bo'lishiga qo'riqlash nimasi bo'linmasi bo'lishiga qaramasdan bemalol chiqqan. Ular bu yerda sud jarayonida qo'riqlash xodimlari yoki o'sha jazoni ijro etish muassasasidan kirish va chiqish daftari tekshirilmadi va so'roq qilinmadi. Bu sudlanuvchilar omborxonaga borgandan keyin, ya'ni o'sha 26 dona sharoshka deymiz, sharoshkani olib chiqqandan keyin ularni ketidan o'sha bu narsani tashkil qilgan odamlarni o'zi zamokni qo'yib qo'ygani, qulfni qo'ygani va uni plombalashtirilgani bu narsani yaqqol isboti hisoblanadi deb o'ylayman. Bundan tashqari sudlanuvchilar masalan o'sha ashyoviy dalilni narxini bilish uchun nima qilgan, bu ashyoviy dalil yo'q qilingani yoki masalan o'sha Ahmedovni huquq tartibot organlari bilan gaplashayotgan paytda o'sha audio zapisda bitta jinoiy ishni ularni taklifi bilan bitirmay turib ikkinchi jinoiy ish taklif qilinayotgani bu narsalarni isbot qila oladi. Bundan tashqari bular 11 ta sudlanuvchini qamoqqa olish jarayonida video zapislar ham bor, bu narsani tasdig'i nima qilinadi? Ularga tazyiq o'tkazib yoki qo'pol, do'q-po'pisa, qo'rqituv nimalari bilan, usullari bilan, ya'ni yana advokatsiz, himoyachisiz ular qamoqqa olingani isbotlandi. Shaxsan o'zim xolis odamman, faqat bu ishda tarjimon sifatida qatnashganligim uchun, bu narsalarni o'z ko'zim bilan ko'rganim uchun murojaat qilyapman. Bundan tashqari qayerga murojaat qilgan taqdirda mana sudlanuvchilar, uni og'aynlari bu murojaatlarimizga ijobiy hal qilindi degan javoblar qaytarilyapti. Xullas sudlanuvchilar va ularning o'g'illari qayerga murojaat qilsa ham mana eshiklar yopiq eshiklarga murojaat qilyapmizda, hech qayersi nimadan najot topmaganimiz uchun sizlarga murojaat qilishga majbur bo'ldik. Yo, endi u boshida bular buni Begzod bilan kelishmadik-ku, bular fasilinsilan tegmaymanda o'tdi, va'da berdi bular. Bo'ldi, ular olib qo'yaman. Endi o'zi bu narsa uchkurlab ketsin, Begzod ham как подельник ketaveradida. Nimaga? Chunki mana o'g'irlikka u provotsirovat qilganda ularni. Mana nechta odam tushgan hozir. Hammasi bu itaraverganda o'g'irlikka shunday olib chiqadi hozir. Ular provotsirovat qilgan o'g'irlikka Begzod bo'ladida. Shuning uchun manga bo'shlar aytdi, mana grajdanskiy kerakmi, который topilmagan narsa topish kerak edi, mana spalishnim ushlaymiz. Mana topilmagan narsa qidirib yurasan. Mana bu yerda besafonda 3ta guruhpa bor. Mana 3ta guruhpa oldi u. Ha shu topilmagan narsa qidirib yurursan, fasilingizdan tegmayman deb o'tdi. O'zman nima? Bo'lmasa meni ham qamatib yursin endi, iloji yo'q. Bular faqat o'zini o'z shuna olib chiqdi. Ilhomaga shuna olib chiqyapti, u davlat ahmoq qilyapti bu.
Ha bu ikkita spes kurtarıp gitken, ne makam? Sabah. Ulan uzlarının uyunda bu, bana zarar sonlu, ikkita spes. Yok, karende yok. Ulan bıta tamamı var. O safar bokunu özü ana akıllı. Bunu koyup olmak içiydi. Özü bu arada da zona geburamam, özünü öldüremem. Bıklamam, bıklamam. Dedi, sonuna kuyruk tek. Koç gitmesin, tabi ki gitmesin, bırılma dedi. Ha, bana bu ağız bunu sen ortak yalnız, bunu sen bir narvan yataşlar. O yüzden ana akıllı. Yürüyorsun mu zayışınız yok? Ya ulan mesela iş kıyan bulsam, ben Bigzot ki işi onu kıyan da, İlhom Aka. Bigzot bu yanvarda iyi geliyordu ki bu sunu. Oktyabr'da geliyordu. Ma partal yozgandan keyin oktyabrda keldi. Ma ulan ustiga yozgandim, ish narsa ola sami sakravordi, endi spalishni ushlaylik deydi-da u. Ma unga tushuntirdim, spalishni ushlash uchun ma kirib ketishim kerak u brigadaga. Mana musha jinoyat qilishim kerak. Ha, qilaver deydi. Sen olib qo'yib yuboraman deydi.